Kiyevga Germaniya kansleri Olaf Scholz keldi. Kreml rangli inqiloblardan qo'rqmoqda. Halabni egallagan islomiy guruhlar esa Damashqqa yurmoqda. Ukraina urushining 1013 kuniga oid yangiliklar bilan Ozodlik studiyasida Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. 2 dekabr dushanba kuni Ternopil harbiy ma'muriyati Ukraina g'arbidagi Ternopil shahriga Rossiya droni turar joy binosiga borib quladi. Natijada bir kishi halok bo'ldi va bir necha kishi jarohatlandi. Favqulodda xizmatlarga taqdim etilgan kadrlarda 5 qavatli turar joy binoning yuqori qavatidagi bir nechta xonadoni qamrab olgan yong'in ko'rsatilgan. 26 noyabr kuni Ukrainada Rossiya tarixidagi eng yirik dron hujumi Ternopil viloyatining katta qismida elektr ta'minotining uzilishiga olib kelgandi. NATO a'zosi Polshadan taxminan 220 km sharqda joylashgan Ternopil va uning atrofidagi mintaqada 2022-yil fevral oyida Rossiya bosqinidan oldin milliondan ortiq aholi istiqomat qilgan va bu ko'plab ukrainaliklarni mamlakat g'arbiga ko'chib o'tishga majbur qilgan. Rossiya mudofaa vazirligi yakshanba kuni o'z qo'shinlari Ukraina tomonining Kharkiv, Avdiivka, Donetsk, Zaporojye va Xerson tumanlarida ko'plab hujumlarni qaytarganini, shuningdek so'nggi 24 soat ichida ko'plab hujum operatsiyalarini amalga oshirganini ma'lum qildi. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya havo hujumidan mudofaa tizimlari Ukraina armiyasining 55 ta dronini urib tushirgan. Shu bilan birga yakshanba kuni Ukraina qurolli kuchlari frontda 111 ta jang bo'lib o'tgani haqida xabar berdi. Pokrovsk yo'nalishida Rossiya tomoni 22 ta hujum uyushtirdi. Ayrim hududlarda janglar hamon davom etmoqda. Kurakhova yo'nalishida Ukraina armiyasi Rossiya qo'shinlarining 33 ta hujumini muvaffaqiyatli qaytardi deya xabar beradi Ukraina tomoni. Yakshanba kuni mahalliy vaqt bilan ham Oq uyning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jake Sullivan Qo'shma Shtatlar Ukrainaga Sovet Ittifoqi parchalangandan keyin voz kechgan yadro qurollarini qaytarish haqida o'ylamayotganini aytdi. Bunga javoban Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedev seshanba kuni Rossiya Federatsiyasining yadroviy cheklash sohasidagi davlat siyosatining yangilangan asoslariga ko'ra Ukrainaga yadro qurolini topshirish hujumga teng bo'lishi mumkinligini aytdi. Ozodlik urushayotgan tomonlar berayotgan ma'lumotlarni mustaqil manbalardan tezkor tekshirish imkoniga ega emas. Germaniya kansleri Olaf Scholz va prezident Vladimir Zelenskiy dushanba kuni 2 dekabrda ko'rgazma markazida ukrainalik va nemis ishlab chiqaruvchilari tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmada ishtirok etdi. U yerda harbiy dronlar ko'zdan kechirildi. Ko'rgazma tashkilotchilari ikki davlat rahbariga bir dron Ukrainada ishlab chiqarilgani, lekin unda nemis sun'iy intellekti borligini ma'lum qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy va Germaniya kansleri Olaf Scholz dushanba kuni Kiyev markazidagi yodgorlikda halok bo'lgan ukrainalik askarlarga hurmat bajo keltirdi. Kiyevga kelgan kansler Olaf Scholz 650 million yevro miqdoridagi Ukrainaga yangi harbiy yordam paketini e'lon qildi va Berlin urushning beqaror pallasida va Trampning Oq uyga qaytayotgan bir paytida Ukrainaning Yevropadagi eng katta qo'llab-quvvatlovchisi bo'lib qolishiga va'da berdi. Uning Kiyevga 2022-yildagi Rossiya bosqinining dastlabki oylaridan beri amalga oshirgan birinchi tashrifi kanslerning boshqaruv koalitsiyasi parchalanib, uni fevral oyida bo'lib o'tadigan navbatdan tashqari ovoz berishda qayta saylanish uchun qattiq kurashga olib kelgandan bir necha hafta o'tib amalga oshirildi. Scholzning Ukrainani qo'llab-quvvatlagani uning Kiyevga ko'proq yordam berishini istaydiganlar ham Germaniya Ukrainaga qurol va yordam yuborishdan voz kechishi istagan saylovchilar tomonidan ham tekshirilmoqda. To'rtinchi kechadurki Gruziya poytaxtida namoyishchilar va politsiya o'rtasidagi to'qnashuvlar davom etmoqda. Dushanba kuni erta tongda ham politsiya va namoyishchilar qarshiligi kuzatildi. Norozilik Rossiya paras hukumatning Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish bo'yicha muzokaralarni to'xtatish qaroriga qarshi mamlakat bo'ylab tarqalmoqda. 3.7 million aholiga ega mamlakatda hukmron Gruziya orzusi partiyasi va uni tobora avtoritar Aksilg'arb
va Rossiya parast siyosat olib borishda ayblayotgan muxolif o'rtasida bir necha oydan beri taranglik kuchayib bormoqda. Hukumat 28 noyabr panshanba kuni Yevropa ittifoqi bilan muzokaralarni 4 yilga to'xtatib qo'yganini e'lon qilgandan so'ng inqiroz chuqurlashdi va minglab Yevropaga a'zo bo'lish tarafdori bo'lgan namoyishchilar ko'zdan yosh oqizuvchi gaz va suv purkagichlar bilan qurollangan politsiyaga qarshi chiqdi. Yakshanba oqshomida Tbilisida namoyishchilar yana markaziy Rustaveli xiyoboniga to'planib, politsiyaga qarata yasama fayerverklardan o'q uzdi. Politsiya esa suv purkagichlar bilan javob berdi. Yarim tundan so'ng bir necha soatlik to'qnashuvdan keyin politsiya namoyishchilarni parlament binosidan uzoqlashtirib, Rustaveli xiyobonidan Tbilisi opera teatrigacha surib bordi. Shuningdek, u yerda joylashgan namoyishchilar esa barrikadalar o'rnata boshladi. Bugun shuningdek Gruziyada maktab o'quvchilari va talabalarning ish tashlashi bo'lib o'tmoqda. Ular darslarni boykot qilib norozilik namoyishlariga chiqishmoqda. Kreml 2 dekabr kuni Gruziyadagi Yevropa parast namoyishlar to'lqini Ukraina uslubidagi norinch inqilobiga urinishga o'xshayotgani va rasmiylar vaziyatni barqarorlashtirishga harakat qilayotganini aytdi. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Piskovning aytishicha, namoyishchilarning bir qismi politsiyaga hujum qilib, qonunni aniq buzgan, biroq Rossiya vaziyatga aralashmaydi. Самая прямая параллель, которую можно провести, это события Майдана. Eng to'g'ridan to'g'ri parallel Ukrainadagi Kiyevdagi maydon voqealari, Norich inqilobini amalga oshirishga urinishning barcha belgilari. Gruziya hukumati vaziyatni barqarorlashtirish va tinch holatga keltirish choralarini ko'rmoqda. Aytish mumkin bo'lgan hamma narsa shu. Ammo yana bir bor takrorlayman. Bu faqat Gruziyaning ichki ishi va biz bu ishlarga aralashmaymiz. Но еще раз повторяю, это исключительно внутреннее дело Грузии, и мы не вмешиваемся в эти дела. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2025-2027 yillarga mo'ljallangan harbiy byudjetni tasdiqladi, deyiladi huquqiy hujjatlar rasmiy saytida 1 dekabr yakshanba kuni e'lon qilingan hujjatda. Kelgusi yilgi davlat byudjetida harbiy xarajatlarni 25%ga oshirish ko'zda tutilgan. Biroq bu sobiq ittifoq tarixidagi eng maxfiysi. Barcha xarajatlarning deyarli 1/3 qismi jamoatchilik nazorati uchun yopiq bo'lgan. Hukumat Moskvaning Ukrainadagi urushga sarflar, harbiylarni qo'llab-quvvatlash ijtimoiy ehtiyojlari va harbiy texnologik rivojlanish bilan bir qatorda byudjet ustuvorligi bo'lib qolishini tan oldi. Kelgusi yilda daromadlar 40.3 trillion rubl, byudjet taqchilligi esa 1 trillion rubldan oshishi kutilmoqda. Rossiya milliy loyihalari yaqin 3 yil ichida 6.1 trillion rubl oladi. Moliya vaziri Anton Siluanov qabul qilingan byudjetni so'nggi 5 yil ichida birinchi marta tarkibiy jihatdan muvozanatlangan deb atadi. 2-1 Pusk. Suriyada Bashar al-Asad hukumat kuchlariga qarshi kurashayotgan islomiy guruhlar, Hayot Tahrir ash-Shom qurolli kuchlari jangarilari Xalab shahrini nazoratga olib, Damashq tomon harakatlanmoqda. Rossiya uchoqlari ham guruhlar pozitsiyalariga zarbalar bermoqda. Kreml Bashar al-Asadning Moskvaga kelishi haqidagi xabarlarga hozircha izoh bergani yo'q. Hukumatparast Shom FM radiostansiyasiga ko'ra, tinch aholining aksari hozir uyda qolmoqda. Maktablar va hukumat idoralari deyarli butunlay yopilgan. Juma kuni Al-Qoidaga aloqador Hayat Tahrir ash-Shom ekstremistik tashkiloti va ittifoqchi isyonchi guruhlar 2016 yilda shaharni tark etishga majbur bo'lgandan beri birinchi marta shaharning ayrim qismlariga bostirib kirishdi. Shanba kuni jangarilar Aleppo xalqaro aeroportini egallab olishdi va bu tashkilot nazorati ostida qolgan birinchi fuqarolik aeroportiga aylandi, deya xabar berdi Suriya inson huquqlari observatoriyasi shanba kuni. Britaniyalik harbiy kuzatuvchilarning so'zlariga ko'ra, Suriya hukumat kuchlarining tezda chekinishi haqidagi xabarlar ortidan isyonchilar hozir viloyatning shimoliy qismidagi bir qator shahar va qishloqlarni o'z nazoratiga olib, hamma tomon oldinga siljimoqda. ما دفع القيادة لاتخاذ القرار بعدم خوض عمليات قتالية داخل حلب وبالتالي سحب القوات تزلق بنا أولدنجا سلجشنا هجومجا باشلغان كتشلر و جلق لنجان واسطالر مخياسة شنين ديك
Turkiya ishg'ol kuchlarining sezilarli artilleriya va raketa yordamida quvvatlagani bilan izohlanishi mumkin. Bu esa kutilmagan natijaga olib keldi. Qolaversa, xalqaro so'zlashuvlarga ko'ra, deeskalatsiya zonasi sifatida belgilangan mintaqada Suriya armiyasining chinakam tayyor emasligi ham bu natijaga ko'proq yordam berdi. Halab bir paytlar Suriyaning eng yirik shahri va iqtisodiy markazi bo'lgan. 2011-yilda Suriyada fuqarolar urushi boshlanib, uni tezda barcha tomonlar uchun shafqatsiz jang maydoniga aylantirdi. 2016-yilning dekabrida Suriya hukumat kuchlari Halab shahri ustidan nazoratni tiklagan edi. Wizz Air aviakompaniyasining 30-noyabr kungi reysi bilan Toshkentdan Birlashgan Arab Amirliklarining Abu Dhabi shahriga uchib borgan 31 nafar O'zbekiston fuqarosi aeroportdan chiqarilmagan. Gazeta.uz xabariga ko'ra, Shayx Zayd nomidagi aeroport xodimlari ayollar, bolalar va keksalarni qo'yib yuborgani holda 20 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan erkaklarni ushlab qolgan. Noma'lum sabablarga ko'ra, o'zbekistonlik erkaklarning pasporti olib qo'yilib, so'roq qilingan. Yo'lovchilar uzoq vaqt yeguliksiz qolganlari va bosimga uchraganlaridan shikoyat qilishgan. O'zbekistonning Birlashgan Arab Amirliklaridagi elchixonasi 31 nafar O'zbekiston fuqarosi noma'lum sabablarga ko'ra aeroportda ushlab turilganini tasdiqladi. O'zbekistonning Abu Dabidagi elchixonasi va Dubaydagi bosh konsulxonasi aeroport ma'muriyati va amirliklarning mas'ul idoralari vakillari bilan muloqotda bo'lib, vaziyatni nazoratga olgan. Elchixonaga ko'ra, aeroport ma'muriyati bilan hamkorlikda o'zbekistonliklarni 3 mahal ovqat bilan ta'minlash hamda ularga zaruriy tibbiy yordam choralari ko'rilgan. So'nggi xabarlarga ko'ra, Abu Dabi aeroportida bir sutkadan ortiq qolib ketgan 10 dan ziyod O'zbekiston fuqarosi Toshkentga qaytarilgan. Ular o'z hisobidan chipta xarid qilishga majburlangan. Ushbu hodisa ortidan ijtimoiy tarmoqlarda Birlashgan Arab Amirliklari hududiga muayyan yoshdagi o'zbekistonlik erkaklarning kirishi taqiqlangani haqida taxminlar ilgari surildi. Abu Dabi havo qo'nalg'asida o'zbekistonliklarning ushlab qolinishi va so'roqqa tutilishi amirliklar hududida yahudiy ruhoniysi Tzvi Kogan o'ldirilishi ortidan ro'y bermoqda. O'tgan hafta Birlashgan Arab Amirliklari Ichki ishlar vazirligi isroillik ravin o'limida gumonlangan 3 o'zbekistonlik qo'lga olinganini ma'lum qilgandi. Birlashgan Arab Amirliklari Ichki ishlar vazirligi bayonotiga ko'ra, qotillikda gumonlanayotganlarning ismi Olimboy Tohirovich, Azizbek Komilovich va Mahmudjon Abdurahim bo'lib, ulardan 2 nafari 28 yoshda, yana biri esa 33 yoshdadir. 1 dekabr kuni Chendu shahrida O'zbekiston va Xitoy tashqi ishlar vazirlari o'zaro vizadan ozod qilish to'g'risida hukumatlararo bitimni imzoladi. Bu haqda O'zbekiston tashqi siyosat mahkamasi rahbari Baxtiyor Saidov ma'lum qildi. Bitimga muvofiq O'zbekiston va Xitoy fuqarolari ikki davlat hududlariga kirish, undan chiqish yoki tranzit qilish uchun 30 kungacha muddatda viza talablaridan ozod qilinadi. Bu hujjat aloqalarimizni yanada faollashtirish, savdo aylanmasini oshirish va xalqlar o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirish yo'lidagi yana bir muhim qadamdir. Rasmiy Toshkent izohiga ko'ra, mazkur xalqaro shartnoma tomonlar zarur bo'lgan davlat ichki tartib nizomlarini bajargandan so'ng kuchga kiradi. Ozodlik o'tgan hafta boshida Toshkent Pekinga viza tartibini erkinlashtirishni taklif qilgani haqida xabar qilgan edi. Ma'lumot o'rinda O'zbekiston 2021-yil mart oyidan Xitoy fuqarolari uchun 10 kunlik vizasiz rejim joriy qilgandi. Xitoyning O'zbekistondagi elchisi Yuy Sun 2023-yil oktyabr oyida Toshkentda o'tkazilgan matbuot anjumanida ikki davlat o'rtasida vizasiz rejimi joriy etish bo'yicha Pekin hukumatida kuchli xohish borligini ta'kidlagandi. Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqea yangiliklarini ozodlikda kuzatib boring, tarmoqlarimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.